Xitoylik qizni kelin qilsang, nimalar bo'ladi? Ni hao, mama. Sotdi, nima deyapti? Salom beryapti, oyijon. Voy, hali buni tushunish uchun xitoy tili o'rganamiz shekilli. Buni qanaqa yeydi, oyijon? Qo'shuvda yeng. Voy, chapalashmaymi? Farosat ular. Uyatsin, mama. Boring, boshqa ovqat olib keling. 哥哥哥哥，我不走。 Voy. O, tangimchi, endi ham oshirib yubording. Hoziroq o'zbek milliy kiyimlarini kiyib, osh damlab kelasan. Bo'larkan osh qilsa. Sotdi, go'sht mazasi g'alatiroqmi? Lekin olaparam qo'lida yo'q. Oyijon? Voy, oyijon, kuchuklar qoldilar. Oyijon, bizga keling. Oyijon! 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 Olapar qani? Hovlida. Anu xitoylikchi. Qanaqa xitoylik? Xayriyat, tushunmagan.